Ket. Hozir sen oladi. Qoch deydi. Qoch deydi. Aka tashlame. Zo'r oyoqlaganman. Qo'l qoch. Qoch keldi. Qoch. Aka tashlame. Qoch, qoch, qoch. Zo'rga yotaganman aka. Qoch, kimlar o'xshatdi? Nima? Nafsi tiryapsiz. Assalomu alaykum aka sportlari. Bugun dom qanchadan yangi navbatda chekkalarni deyapti. Bo'lish yo'q. Yangilik qilib qo'yganmiz. Qancha kiyimlarimiz so'ragan bir yil davomida so'rab, mana shu og'zini katta qilib, og'zini katta qilib deganligi uchun biz og'zini katta qilib, qo'ygurini ham katta qilib qo'ydik. Yangilik olib qo'ydi. Xo'p, buni hech qanaqa farqi yo'q, bitta razmerlarida o'zgarish qo'ygan. Sizlarga yangilik qilib qo'ydi, endi qo'rg'on qo'ydi. Va xolasa bu o'zlaringiz ko'rgan haqiqiy o'sha ikki beshga ham olib foydalanayotgan yangi sifat o'zgargan odamlar suyib, yaxshi olib, xonadonlarni ana o'sha o'zlaringiz Xo'p, bugun bu chekkalarda nimalar qilamiz? Avon qozonda ichiga bitta qo'yganmiz, haqiqiy pishirib ko'ramiz. O'zi sho'rva qilamiz, bu to'g'ri tutdik. Buni ham pishirib ko'ramiz. Bersa, xudo xolasa, yoqush. Pishirib ko'ramiz, xudo xolasa, qani pishadimi yo'q? Mana yangilik qilamiz. Hozir sizlarga yoqib, ishlatib, cho'tki qilib, ana o'zlaringiz yo'q bo'lasizlar. Pishiriladimi? Avon qozonda sho'rva pishiradi, ko'za sho'rva. Ha, buni harbiy buni ham pishirib beramizmi? Yo'q, uni o'zlaringiz yo'q bo'lasiz. Hozirlar yoqishni boshlaydi. Nimani xotiradi? Qo'y. Hozir o'tiribsizlar, aka. Asos turibsizlar. Tomosha. Stop Ya, ashunda bordi. Stop olindi deb borishing kerak. Ha, olmay qo'ying. Ashunda stop olindi deb bu. Ancha yuraverasiz, olindi. Ha, stop olindi.